Talabalik davrim meni. Ah, qanimani yoshligim, ha. Sen bir burda kindi gider. Здравствуйте. Ben точно студент bo'lib kelyapman. Mana mana o'zingizdan chiqayotgan emotsiya. Ko'rmoq bor, yemoq bo'lmadi bu yerda. No, lekin biz hozir ko'rmoq ham bor, yemoq ham bor joyga boramiz. Arslonbek hozir mana shu universitetda bizni kutyapti. Qanchalik o'qib ishlash foydali taraflarini maslahat ko'rsataman. Ketdik. 30 ming rubl men beraman. Men universitetda. Siz 30 ming rubl berasiz, dokumentingizni berasiz. Biz 30 ming rublingizni dokument qilishga, dokumentlaringiz xarajatiga, spravka qilishga, то есть dokumentlarni перевод qilamiz, nostrifikatsiya qilamiz-ku. O'shanga ishlatamiz. Bizda xizmat haqimiz bepul bo'ladi. Mana shu universitetga student bo'la. Любой yo'nalishga. Mana qarang-da, o'qishga shunday kirdim. Men RVP qila olaman. O'qishga kirishingiz bilan RVP qilaman. Kirishim bilan RVP qilaman. Patent hech nima qilmayman. Yo'q. Universitet bir ko'rsating bizga bir. Ketdik. Mazah ko'raylik. Yaxshi ko'raylik. Mana holdan keyin. Siz kimsiz? Ma konkretni qiladigan ish. Mani ko'rsanglar, men universitetda ekspert deb tushuninglar. Auditoriya kafedra ruskiy yozuvga va literatura. Kelasizlar rus tilini universitetda o'rganasizlar. O'qishga kiraymi, yo'qmi, qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi? Shularga nima deya olasiz? Kelish kerak, kirish kerak, topshirish kerak. Kirib kelishdan o'zi boshqacha avro. Birinchi ko'rganimda bu universitetni men qaytadan student bo'lib kelgan. Chestni aytaman. Mana bugun bor-ku, yashagim keldi yana. Joy o'tkazmasdan oxirgacha ko'ringlar. Podarka bo'l. Agar siz ham atrofdagilardan ajralib turishni, kuchli shaxsiy brend yaratib, uspeshni videobloger bo'lishni xohlasangiz, hayotingizni o'zgartirmoqchisiz, lekin nimadan boshlashni bilmayotgan bo'lsangiz, men sizga o'zimni avtorlik men brand kursimni taqdim etaman. Bu kursda blogerlikni boshlash va rivojlantirish uchun kerakli bo'lgan barcha ma'lumotlar bor. Bloger bo'lish uchun menga o'xshab 8 yil qiynalmaysizlar. Men shu 8 yillik o'qitimni yig'ib, sizlarga bitta kursda hamma ma'lumotni beryapman. O'nlab insonlar men brand kursimizni birinchi potokidan o'tib, o'z hayotlarini o'zgartirishni uchun boshladi. Qarochi, gapni ko'paytirmaymiz. Kiringlar pastga, o'tinglar, silkani qoldiraman. Hamma ma'lumotni olinglar. Bizda o'qib chiqqan bolalarni o'zini odzifini eshitinglar. Hamma davolni. Kiringlar, gaplashamiz, kuchayamiz birgalikda, o'zimizni shaxsiy brendimizni birgalikda rivojlantiramiz, mo'shni blogerlar bo'lamiz va hayotimizni o'zgartirib, normalni daromad, normalni soqqa qilishni o'rganamiz. Так что hamma ma'lumotlar pastda. O'tinglar, olinglar, gazini bosinglar. Ketdik birgalikda o'samiz. Talabalik davrim meni. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Talabaligim esimga tushib ketdi. Qaranglar-da, hozir Rossiyada o'qishga kirib ishlash juda ham moda bo'lyapti. Men sizlarga bundan oldin Moskvada Arslonbek Pro Obrazovaniya kompaniyasini ochib, o'zimizni yurtdoshlarni Rossiyaga har xil государственный universitetlarga o'qishga olib kirish haqida video qilgandik. Endi bugungi kunda biz Sankt-Peterburgdamiz. Arslonbek hozir mana shu universitetda bizni kutyapti. Xullas, universitetni bugun polni ko'rsatamiz va ko'p savollarga javob topasizlar. Hozirgi kunda Rossiyada o'qib ishlash juda ham zo'r. Chunki O'zbekistonga ketgan paytingizda ne to shu pul bilan ketasizlar. Shu bilan bir qatorda diplom bilan ham faraz qildi. Ham o'qiyapsizlar, ham ishlayapsizlar. Bu zo'r. Qanchalik o'qib ishlash foydali taraflarini maslahat ko'rsataman. Ketdik. Ah, qanimani yoshligim, ha. Qanimani yoshligim. Arslon, nimaga berdi bunaqa chiroyli qizlar ko'p? Nima gaplar aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Arslon? Sizlar sog'inglar bo'lyaptimi? Hammaga assalomu alaykum. Meni axlam, qalaysizlar? Siz birinchi o'zingizni yaxshiroq tanishtiring. Kimsiz, qayerdansiz, kimnikisiz? Men o'zim O'zbekistondan. Ayni o'zak olganim bu Moskvada. Endi o'zakni Piterga tashlayapmiz. Gap yo'q. Hozir mana Piterga chaqirganimdan maqsad Moskvada ofisda intervyu olgandan keyin video qildik Moskvada. Ofisimizga keldik. Bu qayerda ofis? Bamunskiyda joylashgan. Bamunskiy metromi bu? Metro Bamunskiyda. Metro Bamunskiydan 3 minutlik yo'lda. Nizhnaya Krasnoselskaya 12 korpus 20 da. Vi
video bo'lgandan keyin ko'p kishi Piterdan telefon qilishdi, boshqa viloyatdan telefon qilib ofis so'rashdi. Aha. Bizda hozir Piterda ofis. Piterdan so'rashdi-da. Bizda hozir главный ofisimiz bu faqat Moskvada. Aha. Piterda universitet hamkorlikdagi universitetlarimiz bor, lekin ofis ochmaganmiz hali. Nima uchun? Так как клиентский база hali unchalik darajada ko'p bo'lmagani uchun biz большая часть profilni bu Moskvada bo'lganmiz. Aha. Moskvada bo'lganimiz uchun hozir aynan mana shu bizni auditoriyaga ko'rsatish uchun, что biz Piterda ham xuddi Moskvadagi kuchimiz bor. Xuddi shunaqa ustraivать qilib beramiz. Distansionno, хоть это дистанционно bo'lsin. Ну, hozir hamkorlikda ishlagan universitetlarimizdan bittasiga keldik. Qanaqa universitet bu? Sankt-Peterburgskiy государственный промышленный технологии и дизайна. Aha. Bu universitet menga yoqadigan tarafi bu birinchidan внешний вид. Sankt-Peterburg kindigida. И центрда. Aha. Прям центрда. Mamda площадь bor. Aha. Qarangda, Piterda nechta universitetga sizlar do'stupinglar bor? O'qishga o'kirib qo'ya olasizlar. 10tadan oshadi, 7tadan 10tagacha universitetlar bilan hamkorlikda ishlaymiz. Hozir bu universitetga kirib ekskursiya qilib beramiz. Agar uspet qilsak, 3ta universitet bilan договор qilganman bugunga. Uspet qilsak, yana bir 2ta universitetga ham kirib o'tib ketamiz. Ko'rsata beramiz. Agar uspet qilsak. Qarangda, endi menga foydali taraf kerak-da. Men misol berga kelganimdan kerasak, qayerga o'qishga o'qiyman? Qayerda yotaman? Qanaqa ishlab o'qisam bo'ladi? Hujjat masalalari, savollarim juda ham ko'p. Buni hammasiga mana biz va Proobrazovaniya jamoasi yordam beradi. Muammo yo'q. Muammo yo'q. Короче, men telefon nomeringizni qo'yib qo'yaman. Da. Kim o'qishga kirmoqchi bo'lsa, Moskva, Sankt-Peterburg, Rossiyani qaysi? Rossiya bo'ylab. Rossiya bo'ylab daje. Aryol telefon qilishdi, joy xalqi berdik. Voronejdan qilishdi, Vladikavkazdan qilishdi. Xullas, любой joyga o'qishga o'qib qo'yarasizlar. Hammasi ofitsialni chotki. Telefon nomerni ekranlarda ko'ryapsizlar. Ushbu video rolikni kengroq tarqatishlaringizni iltimos qilib so'rab qolgan bo'lardim. Bittadan like, kommentariya yozinglar, savollaringizni. Xudo xolasa, keyingi videolarda o'sha savollarni beramiz. I kim o'qishga kirmoqchi bo'lsa, mana shu video rolikni o'sha do'stingizlarga yuborib qo'yinglar. Ko'rsating bizga. Ketdik. Ketdik. Я крепилишам серьёзнику, а? Всё на уровне. Текшерула. Холлга бір етвор берасыз. Ага. Промышленный технология, дизайн болгандан кейін, бұны холлга бір қарай. Крепилишам уже бошқа чауыры. Бірінші көргенімді бұл университетті, мен қайтаттан студент бүгін келген. Ага. Честно айтамын. Блин, агар мен яна төрі орқай қайтканымды, бұл университетке тапшырардым дұн. Ой, қанымани ошлыгем. Мен точно студент болып келдім. Мана-мана, өзіңізден шыққан эмоция ғой. Шу-шу. Өзіңізден шыққан эмоция. Мұны немелерге ғой қарасаңыз, қама нәрсесі ғой, қанақа чырайлы бір. Блин, университетте өзіде вообще дизайнерский дейін. Дизайнерский подходлар билан қилинган. Енді біз қазір бір жерге тоқтаймыз. Аха. Бұл şu университетті бітіріп hayotda nimalargadir erishgan insonlar. Insonlarni portret turibdi. Sport masalasida. Yoki har xil. Sportivnaya slava universiteti. Aha. Arshavin ham shu yerda. Endi savol bermoqchi edim, kimni topasiz deb. Ha, Arshavin. Berda bitta qarasanglar, o'sha universitetda Arshavin o'qib ketgan. Hmm. Faqat sport bo'yicha. Bu universitetda yana bitta zo'r tomoni bor. Mhm. Berda sport juda rivojlangan. Rivojlantiradi. Rivojlangan, rivojlantiradi. Kurashchi bo'lganingiz sizlar? Hozir sport zaliga ham bir kiramiz, agar ochiq bo'lsa. U sport zaliga kirsangiz, уже Amerikaga uchib qolganday bo'lasiz. Ну, kinolarda ko'rganmisiz, там basketbol o'ynab yotadi, bolalar и universitetga kelasiz, buning unaqa emotsiya yo'q-ku, a bu yerda mana tushasiz, har bitta burchagi har xilcha emotsiya beradi. Da. Hozir bitta sport zalni qaraylik, agar sport zal bo'lsa, bir sport zalga ham kiramiz. Ketdik. Bilen hammasi deriva. Balam balam patologlu. Hakikaten. Siz ne aytıp koymayın. Siz alırından aytıp koymayın unaqa. Bum. Vay böyle. Aşıkı mı? Da. Çotkalı. Da, bu suda da. Da. Bu balam degani qara. Endi sezdingiz mi nimaga Amerikaga tushib qolas deganimda? Bular hozir o'ynayapti-da. Bular agar buni zbornilari bor. Basketbolni, voleybolni, i futbolni zbornik komandalari bor.
Ular boshqacha o'ynaydi. Qarangda-ma, studentman. Bemalol mana shu komandalarga qo'shilib, mana ham o'ynasam bo'ladi. Testimni. Bu shuning uchun ham qilingan. To'g'ri, siz boshida kak student bo'lib kirasiz. Siz endi bo'lib kirasiz. Undan keyin dalishi o'qish jarayoniga kunlik o'rganingizdan keyin sizga kelib yozilasiz. Boshida понятно, sizga birdan zburnini ichiga qo'shib qo'ymaydi. Skamyakada o'tirib turasiz, o'rganasiz, o'qit olasiz va potixoньку zburni komandaga qo'shib olasiz. Beboshligim, beboshligim. O'qimayman mushlar bilan masalan. Kelinglar, kelinglar. Bu hayotni o'zgartirish uchun ustupenkada, tushunyapsizmi? Atmosferani ko'ryapsizmi? Короче. Mana bu dam oladigan studentlarning xoli. Paradan paragada? Да. То есть. Нормально это. Бер қараң, парадан параға кириш үчүн дам оладыган жой, ойлоп айтканда. Берде и переход с одного корпуса в другой, больше бетте корпусна экинчи корпуска өтүшкө, и плюс к этому берде холл. Факат студентлер келип, өздөрү атмосфераны отуруп, гаплашып, хи-хи-ха-ха, бир озгина эштейм буланы. Маза кылышыпты. Караңда, берде сынып хонолор канака, как аудиториямы? Аудитория. Аудитория, да? То есть, как аудитория катта. Кимге дарс берет берде? Катта-катта профессорлар, доктор науклар, только такие люди. 20-30 жылдан бери, то есть туулгандан оқытуучу болып, домила болып туулган оқытуучулар. Шунақа инсонлар дарс берет. 100 марта эшиткенден бир марта көрген яхшы дейді. Біз қайырдамыз? Как раз таки шу хонаны оштик. Бу госэкзамен защита диплома боладыган аудитория. Ха, йоғы? Ух, алей. Mana men sizga ayt bolalar, men aytaman-ku, eshitgan bilan ko'rgan boshqachada. Bir o'zingizni o'tiringchi, qani qanaqa his qilar ekansiz. Kelingchi. Endi faraz qiling, siz diplom topshiryapsiz. Kutib o'tiribsiz kollejda diplomni robotalaringiz bor. Bu yerda komissiya, chilenda komissiya. O'tiribsiz kutib hayajon bilan hozir qanaqa ustupach qilar ekanman deb. Кин чыгады, айтады. Алмардонов Арсланбек Норкулуглы. Разрешаем вам выходить и выступать и защищаться. Спасибо, члены комиссии. Дисызу. Раз. Здравствуйте, дамы и господа. Здравствуйте, члены комиссии. Сегодня я представляю себя вам. Мою дипломную... Манда уже хайжон начинается. Мою дипломную работу по теме. Да пошлисыз. Машина берді? Қалып выступать қылады. Берді олай ештады. То есть оларам как слушатели, ештучылар. То есть сіз шығып, диплом, нема хақта диплом езгенізді шығып, коллегаларызға айтып беріш керек. Коллега кемлі? Одногруппникларыз. Өзі одногруппник. Төрел бірге оқыған. Төрел бірге оқыған. Сын бошларызды ол дақылады? Да, енді олар уже диплом оғаннан кейін уже коллега. Бітті жөйге барып ішке түшіп қолшылар мүмкін. Яны немадыр. Енді бітті жерде сауал туғылады. Siz diplom zashta qildingiz, hammasini qildingiz, o'qish tugatdingiz. Ish topishga ham yordam beriladimi? Bu universitetda o'zini sotrudnichestvo qiladigan kompaniyalari bor. Именно такие профильные. Дизайн бойынша, машиностроение, спортивные направления бойынша. Osha universitetda o'zini направлениясида ketgan hamkorlikda ishlayotgan kompaniyalar bilan shartnomasi bor. То есть сізге әмкі қызық прям яқшы оқытадыған университет білін договор заключать қылып, качественный работниклерін ол үші. Сразу өзізге ола стажер қылып, отбор болады, бұрой испытательный, бұройдан кейін сразу қойып, ода оласы диплом, енді тұрып, машина қылып, выступать қы берасыз, и ода оласы яқшы-яқшы компанияларға іш көті оласы. Граждан сұвасы бар ма, ек ма, не имеет значения. Диплом бо. Диплом. Диплом оғаннан кейін беймалу вид на жительство қыса болады? Диплом оғынша РВПО оқуаса. Бана қарайында, оқышке шынай кірдім. Мау РВП қыл ола маған? Оқышке кіршіз білін РВП қыл ола. Кіршім білін РВП қыл ола. РВПО қыл ола. Мау патент ештім ақы қымайын ба? Қазір кече сіз білін бітті чай құнуды отырғанымызды студент болан бар бұрасы. Хам студент,
ham ishlaydi. Bu yerda bitta plus tomoni nima bilasizmi? Ishlayotgan ishingizni yoniga o'zingizga ozginagina pul qo'shsangiz, xudo xolasa mana bu okruzheniya bor-ku. Agar sen o'smoqchi bo'lsang, okruzheniyangni o'zgartirganday, bu okruzheniyaga kirib olsangiz, uje bulardan taklif keladi. Xohlamaysanmi, men bu yerda ish bor ekan. Xohlamaysan, bu yerga borib, mana bunday qilsak bo'lar ekan. Ну, то есть Сёравно, мамдағы қатты университетті оқығаныздан кейін нормальный окружение егі оласыз. Үндістан бітті, мана өзі Денауда, Сурхандарио, Сарасио, мана тараптан Денауда, мана қозы қарайлы костюм бөліп университетті. Университетті ішіге досту. Кім мамдағы, ну, бұ засекреченный жой. Берге харкимам кіріп. Дипломыз аштығылады. Да, берді, ну, то есть конфиденциальный жой. Хамиям кіріп, мамдағы орзу қылышке рұқсат беріп қоймайды да. Сначала ол нөлден бар. Барып, топшыр документіні. Өткеннен кейін 3 жыл оқы, 4-ші курста бір көрсетеді. То есть постепенно. Біз сіздерге қазір прям 4 жылда болатын процедураны жарым сағаттық видеода көрсетіп береміз. Но сіздер бұнға постепенно шығасыздар. Құдай қаласа. Лекин мен мәслихат берем болардым ки, оқушыларды бұл адамды өзгертеді. Hayotda odamni o'zgartirdi. Kolossalni. Universitetga kirgandan keyin zdaniyadan tashqari i chotki okruzheniya olib, mirovozreniya o'zgaradi. Shuni aytayapman-ku, o'zingizlarda, ustingizlarda ishlashdan boshqa nima desam, juda ham ko'p narsalar olasizlar. Endi hozir ozgina bir Toshkentga qaytmoqchiman. O'zbekistonda oxirgi 4 yil, 5 yilda bo'layotgan ishlarni ko'ring. Moskva, Toshkent City, там Хилтон, еще что-то. Бу нима орқасидан бўлди. То есть Ўзбекистон халқини қўйиб орди. Қўйиб ордики, айтди, боринглар, путешествовать қилинглар. Тур агентствалар там 300 долларга Дубай. Шунақа, ҳозир шунақа. 200 долларга Дубайга, нимага? Бу қанча одам дунё кўрса, шунча кейин келиб, у ердаги сиз бирдан сезасиз-ку. Тошкентда йўқ нарсани у ерда кўрсангиз, сиз у ердан олиб келасиз. Олиб келиб Тошкентда очасиз. Xuddi shunaqa sizlar ham Sankt-Peterburgda, Moskvada, не имеет значения. Bu yerda yursanglar, sizlar ham O'zbekistonga nima qilmoqchi bo'lganingizni ko'rsatasizlar. Hissiyatlarni qo'shgan bo'lardingizlar hayotda. Bir istoriya qilgan bo'lardingizlar. Shunaqa. Так что, o'qishganda qilmanglar. Bu flag Peterburgda universitetining flagi. Mana shunaqa flag. Bu endi Bilasizlar, qanaqa flagligini? Flag. Kelib, mana bu yerga bitta O'zbekistonning flagini qo'yib, rasmga tushib ketish kerak, всё. Shunaqa. Diplom bilan qo'lda. Ko'taringlar O'zbekistonni. Men istoriya qilaman sizga, ko'rasiz. Xudo xohlasa, O'zbekistonliklar ertaga o'zbekman deganda odamda turib ko'rishadigan odamlar chiqib kutib oladigan, hurmat qiladigan, gapirgan gapidan o'q chiqadigan inson qilishga men o'zimga va'da berasiz. Maqsad qo'yganman. Gap yo'q. Buning uchun sizlardan nima kerak? Sizlardan to'lka ozroq bu narsaga hissa qo'shish. Kuch birlikda, Rustam aka, kuch birlikda. Masalan, men shunaqa bo'lishimga menga ham bir turtki bo'lish kerak edi. Menga turtki bo'lgan narsa nima bilasizmi? Universitetga 2016-yil keldik, ochni forma obucheniyada. Hamma o'zbeklarni yig'di. Hammamiz bir-birimiz bilan tanishdik, gruppalar ochdik. Gruppalar ochgandan keyin hammangiz tanishasiz-ku. Men Chilonzordanman, men Olmaliqdanman, men Qibraydanman, men Yunusoboddanman. Hamma kelgan shaharlarini, tumanlarini, viloyatlarini aytdi, biz do'st bo'ldik. I har xil obshchenieyega tushdik. Hamma har xil направленияда o'qiydi. Yarim yil biz shunaqa savoda почувствовать qildik. Bizga hech kim orqamizdan quvlab o'qishga kir demaydi, o'tir demaydi. Biz maza. Xohlasak yuramiz, xohlasak turamiz, xohlasak o'qishga boramiz. Eng yomoni nimada bo'ldi, bilasizmi? Nimada? Yarim yildan keyin, qiyinchilik boshlandi. O'qituvchilar bizni boshladi-da, qiynab. Sanlar darsga kelmadilaring, o'qimadilaring. Qanaqa qilib endi dalisha ish bo'ladi? Dedi-yu, orqasidan bolalar bitta achislanib olib ketdi. Men o'shanda maqsad qo'ydim. Xudo xohlasa, bu o'zbeklarni orqasida turadigan yelkadoshim men bo'laman deb. Ana. Ana.
Мәжінаға дипломды олады, қолезге мұны әкіл ұрышайты қылады. Поздравляй, Рустам Рахмонов. Ой, закончили университет. Рахмат, рахмат деп. Да, мәжінаға болады. Олы малым отлы болады. Олы малым отлы болады, табриклі ма. Шүкінлі ғамаға насып қысы. Начальник управления международных проектов и образовательных программ. Ага. Коллега Ларом. Международный дегандаги сразу... Сразу Арсломбек, международный. Да. Вы сіз, кем сіз? Конкретный, қалай деген ішесіз? Ман одамларға қанақа түшіндіріп берсем екен. Бірінші орындағы мақсадым, кімлігімді доказать қалай деген, бұл өзбек халқына образованный қылып, олар образованный. Ага. Еще международные отношения, дүние мұқайасы деген образованный инсан қылып, дағылысы Өзбекстанды борганды, Өзбекстанды номыны чөкке көтерадыған инсан қылай деген одамдан тәсімен боламын. Құда қоқласы. Құда қоқласы. Мақсадым шынақы, екіншіден. Ага. Студент Москвага келген, 4 жыл оқып, 4 жыл дамыда өзіні хайатыны, елін тапып, университет тамалымы, өзі нефтегазге кіріп, нефтияр болмақшы болған. Университет наукаге кіріп, құда қаласы, мәні университет сферасыны эксперті десем болады. Чүнәрлі, чүнәрлі. Мән, мәні көрсейлі, мән университетті эксперті деп чүнейлі. Қозыр күнді, неште, демәк, студентлі болан, сіз займа связаны? 3000 тадан ошты бу. 3000 тадан ошты. Да, 3000 тадан бізге язады. Инагда хафа болыпты біздан, что сразу жауап ала алмаймыз. Мынақа. Но біз бұны улучшить қыламыз. Но пока что 12 тадамды қолы жетмейді. Біз яна көтарыламыз, яна көп расширяться қыламыз. Командан күшейтірамыз. Да. Доласы Питерден ам офис ашылынады. Ахыргача видеоны көрейлер. Ахыргача зор подаркам бар. Бұнақа, бұнақа подарка? Аха. Бұнақа. Сіз қайда жанланып кетмей ке? Аха. Бұнақа подарка. Бұнақа подарка только Рустам акамды обыначыларға. Габио. Доставить қылмады. Видеоны өткізмесін, оқырғаш көрейлер. Подарка бұл. Ол ректорды қонасы кетіпті. Ректор кім деген сауалға? Аха. Зимитсев Алексей Вячеславович. Ректор Санкт-Петербург ва Ленинградский областы. Директор совет ректоров. Хама Питер ва Питерда областларыге даги бүгүн университетлерине ректорларына курируйч кылады. Жок э. Келип отчет биз ректорубузга келип түшөт. Кийин сом менен сиз канага деп жүрмөйсүз бу? Расым. Ага. Өзүм акам мана. Жигарым. Сүйлөнү. Жакшы. Бу мана яктырады, мен аны яктырамам. Маалыды. Тогуру мен ода. Азыркы күндө мана Дмитрий Алексей Вячеславович, ректор 2017 года. 17-ci yıldan beri? Bir de posta... Alexey Aka posta hiç kim vermeyordu. Alexey Aka'mız özümüzden de. Karayım bana, nöme işlaki geldi. To jest, Sankt-Peterburg'a Vladimir Vladimirovich Putin kese, bir vochered yanları da turadigan insan. Cüda umni, cüda... Образованный. Işini yoqtirib qiladigan odamdan bittasi desa ham bo'ladi. Juda kuchli odam. Juda kuchli odam. Men odam bilan ko'rishganimda nima gap gapirmoqchi bo'lganimni unutib qo'ydim. Nima gap? Bilmasam kirib gaplashtiraymiz ham bir gap bo'lsa ekan. Men uni aytib bera olmayman nimaga. Просто сильный человек deydi-ku. Kuchli odam, kuchli odam birdan seziladi. Zo'r. Цель быть таким же, как он. Красавчик, omadingizni bersin. Rahmat. Так, rektorni xonasini oldiga kiraylikchi qani. Uyga qo'rqitib qo'ydingiz qiz. Kirinchi. Bismillah. Bir yerda rektorni sekretarlar o'tiradi. Krasdagi men mana shu divanda o'tirib, birinchi marta rektorni kutganimda juda hayajon bo'lgan. Мен видеосын ем берем, көрсеңіз. Енді ректорда секретар отырыпты. Ну, кадрге түшірмейміз бұланы. Көрсет елі болады. Ректор университеті, Демитрий Алексей Вячеславович. Прямо от осы елі болады. У дверден яғы, уже мәні шефім отырыпты. Ну, бүгін, к сожалению, совещание да. Шын үшін көп болмаймыз, кетамыз. Кәп ел. Аудитория кафедры русского языка и литературы. Келесілі рус тілінің университетті органасылы. Сәлі үшін ғамма шарайды бар. Қазір Рустамаке. Енді өзгені 5 минутке дарсыларын перерив қыламыз. Бітті аудиторияны көрсатып берейін. Қанақ оқиыпты. Кіріп бір көрсатып. Салақты бермейін.
chunki. Nima bu unaqa? Pult yo'qmi? Matay qilsak orqaga urilib. Endi berdi. Pahod o'qiyman. Eng qaloq studentlardan bittasi o'shda bo'ldik. Biroyga bir, biroyga bir keladigan student. Nima unaqa o'qimaysiz, bro? To'xtang, biring sizni savol. Nimaga forma yo'q? Aka, bu yerda forma ko'p vastraybundan emasda. Farqi yo'q. Farqi yo'q. Aha. Samy glavniy shortikda kelmasangiz bo'ldi. Aha, shortik deganingiz bo'ldi, atak. Tushunarli. Nima uchun bir oyga bir kelasiz? Ya'ni bir oyga bir emas, endi obrazni aytaman. 2 oyda bir deyman. Bir oyga, endi har 4 kunda bir marta dars bo'lsa. Hozir uyqudan uyg'onib kelyapti. Ishlab oldi mana sherki. Hozir uyqudan uyg'onib, sirasi universitetga qarab. Soat necha bo'ldi? 2 bo'lyapti. 2 bo'lyapti. Studentskiy hayot shunaqa ekan, mana o'qiganman. Bizlardan endi meni o'qishim vechernyi, no tam 6:30 dan boshlanadi. Ha, 6:30 dan boshlanadi. Kстати, ta hozir studentskiy biletini prodleniya qilishga kelgan. Aha. U ham shu prodleniya qilishga kelgan. Hali ham ketdi. Kстати, вот istoriyasi qiziq so'rasangiz, aha, как раз таки вечерний доклады, цель приезда учёба. Ну, цел приезд учёба, курас har kun ishdaman. Ya, men bu Flow Center'da ishlaysiz, to'g'rimi? Ha, sizning kanalingizda 10 tadan ziyod videom bor. Instagramlarda. Bir yillik migratsion cho'zib beradi, bemalol registratsiya. Qarangda, mana nimasi foydali? Вот реально, как есть айтыңда? Endi sizlarda intervyularingizda nech pul patent rasxodini hisoblaganlaringiz-u? 150 ming, 200 ming atrofida, bir yilga. 200 ming, bir yilga. O'sha narsa ekonom, plus foydaga diplom qoladi. Plus вот образование общества bilan ano bo'lasiz, muloqotda bo'lasiz. Darsga kirasiz, mana kutubxonaga chiqaman. Vaqtni kunlar. Siz kontraktni o'qiyapsizmi? Byudjet meniki. Budjetda o'qiyiz. Budjetda o'qiyiz. Voy, seriozmi? Budjetga kirgan. Budjetga kirganmiz. Rostmi? Molodes. Shunaqa. Foydasi nima budjetda ayting, mana sizda kontraktga kirgan bolalar ham bor edi, achislanib ketdi. Achislanib ketdi. Nimaga? Yo'q, keladi, bir hafta 10 kun darsga keladi, keyin уже yo'qdi. Darsga kelmagani. Darsga kelmaydi. Kelmaganda, bilmaysiz, byudjetda o'qiyotgan bolani farqi nimada bilasizmi? Nimada? Bunda ham yo'qda. Nimaga? Kontrakt to'lashim kerak degan. Ha, byudjetga kirib olgan. A endi hayotda past baland bo'ladi-ku, baribir bir xil payt sezon, bir xil payt sezonsiz. A bizda studentlar sezonni kontraktni oldindan g'amini yeb qo'ymaydi-da. Vaqtiga tiqilib qolganda, sharoit og'ir. Hamma pulni uyga jo'natavergan, qaytarovimiz kelmaydi. I akademiya olaman deydi yoki faqat to'xtatib turaman o'qishni deydi. A bu yerda unaqa problema yo'q. Yo'q. Byudjetda o'qiydi, borib bir sessiyani yo'q kelsa yo'q keladi, bo'lmasam. Molodes. Nechinchi kursiz? 3-chi kurs. 3-chi kurs. Voy, 3-chi kurs. Qani studentsiz? Mana istamda. Ko'pchilik o'zingiz ishonmasligi mumkin. Men o'zim ishonmayapman, 3-chi student, 3-chi kurs byudjetda. Men buni mamdaq ko'rsating. Mana mana bu yerda studentskiy bileti. Sankt-Peterburgskiy государственный университет промышленной технологии дизайн студентский билет. Mana. Endi mana qarangda, dokument masalasida qanaqa bo'ladi dokument? Dokument hozir mana pasport migratsion registratsiya. Registratsiyani qayerdan qilgansiz? Bu registratsiyani tanishim qilib bergan. Aha. Bepul qo'ygan mana. Universitetda prodleniyasi. Ha, universitetda bu narsani qo'yib berishadi. Universitet qo'yib berishadi o'zlari. Migratsionkani har 3 oyda prodleniya qilib ketaveradi. Cel vezd uchoba. Uchoba chizib kelgan. Ha, uchoba bo'lgan. Qarish patent hech nima yo'q. Patent hech narsa yo'q. G'am yo'q ekan-da. Aka, lishni rasxod yo'q-da. Lishni rasxod yo'q. Yana byudjetga kirib olgan. Yana byudjetda. Ne, agar kimda-kim byudjetga kirmoqchi bo'lsa, zaranga harakat qiling. Faqat oldindan harakat qilish kerak. Iyulda keladi byudjetga kiraman deydi. Avgustga keladi byudjetga kiraman deydi. Hozir uji yo'q. Byudjetga mana qarang, bu yil men kirmoqchiman, hozirdan murojaat qilsa, hozirdan harakat qilsa, to'lovida qiynalmaydi. Masalan, bizda ham xizmat haqimiz bor. To'lovini bo'lib beramiz 5 oyga, maydalab, maydalab. Bo'lib, bo'lib o'zbekcha qilib beradilar. Men fevral oyi boshlaganman, o'qishga kiradigan yilim fevral oyi harakat boshlaganman. Opaytmas. Molodes, lekin byudjetga kirib ham
Бир окуйин озу керек. Окуятман ака, окуятман. Окуяпты бе жокпу? Мен танымаган, башарасын көрмөгөн курсташлар бар, мен 3-чү курска жетип келген. А? Мен дарска келмейм да. Аудиторлор калай? Такшат. Бир жерде маза кыласыз, акыр жерде, да? Кутупконага чыгасыз, тихо, дарслар, чётки. 5 мин китап окулады, кийин Allah, ne uyku nuru olur. O anlık nasıl. Yo, bir de en samı kılavun, agar... Karayın, toktayım, az da savu veri. Ne masi kıyın? Kıyın tarafını yapar verin bana. Kıyın tarafı, endi... Birinci yıl. Birinci yıl kıyın. Rus dilini biliş, adaptasiya üniversitet, moslaşış, adna kursnikler bilen tanış oluş, anı şu narsalar kıyın. Birinci yıl, ben bunu gayet veremem, bana hazır. Kıska londa kılıp. Birinci yıl kıyım buladı. Aha. Nimaga? Nimaga? Çünkü adam organı koygan, keladı, robot akıp keladı, boradı, patent topşiradı, kütadı, hemen sıroklarını, konum koydularını buladı. Aha. A bir de organı çıkış gerek kaytetten. To есть, endi o patentki bormaydı, üniversitetki keladı, mejnarod nadiyeli topuş gerek, vizuvi adil topuş gerek, vizuvi adilge borup, registrasyonu, uçotki koyduruş gerek, borup, yaşıl kartışka borku, daktiloskopiya dedi, daktiloskopiya kıldırtırış gerek, все. Bu hammasiga siz yordam berasizmi? Yordam beriladi u narsaga. Hamma narsa podskazovat qilinadi. Qayerga borish kerak, nima qilish kerak, nima qilish kerak. A ular o'zlari yurib oyoq bilan borib, hamma ishlarni qilib-qilib, bir marta legalni bo'lib oladi. Mana shu dokumentlarni universitet tomonidan bo'lib. I dalsha har 3 oyda vovremya 10 kun oldin kelib, migratsionkani prodleniya, registratsiyani prodleniya. Kecha turib ketdilar. Kecha turib ketdilar bir. Xo'p, qiyinchilik tarafi nimada? Qiyinchilik tarafi birinchidan ko'p bolalar ruschani bilmaydi. Xo'sh, ruscha. Ikkinchidan o'sha kursdoshlar bilan til topib olish kerak birinchi o'rinda. Nimaga til topib? Mana shu ko'pchilikda ham xo'sh shu narsada, mana o'qishga kiraman deydi. Qana qilib men kursdoshlar bilan tanish bilish, bunaqa oldi berdi, mentalitet bor-ku? Mentalitet. Mentalitetda nima? Bizda qanday? Rustam aka, yaxshimisiz? Uydagilaringiz qanday? Dadangiz qanday? Ukalaringiz qanday? Olam qanday yuribdi? Hammani so'raymiz-ku, bu yerda unaqa emas. Привет. Bo'ldi. Привет. Men o'zim guruhimda, men 3 yildan beri bitta qiz bola o'qiydi. Hamma ism familiyasini bilamiz, biror marta salom alik qilmaganmiz. Endi o'zingiz borib привет deb gaplashib, nima qilib o'pishi yuzik topmasangiz, bu prinsipi sen menga teginma, men senga teginmayman bilan yashaydi. Bu yerda shunday. Xo'p, bu ikkinchisi. Uchinchisi. Ekzamenlar qiyin aka. Ekzamenlar realni qiyin. Qiyin bo'lgan payt nima qilasiz? Qiyin bo'lgan payt. Alo Arslon. Yo, u narsa ham bor narsa, endi harakat qilamiz o'zimiz. O'zim chiqib vurvitsa qilishga. Ishimiz yo'q edi shu bilan. Ha. O'zim predmetlar bo'yicha qiladi. Ha. Ora turada 7-sinf predmet. Misol matematika bilmayman, tushunmayman, fizika tushunmayman. Tam angliyatski, istoriya, rus yoki kultura hammasini o'zim yopganman. Fizika matematikadan qiynalganman, murojaat qilganman. Kimga? Qolgan narsalar, xudoga shukr, o'zim shu paytgacha hali. Yo, bu maladiz, budjetda siz 3-chi kurs bo'libsiz. Yozgingiz seriyozniroq qara. RVP topshirdi. Diplom oladi, RVP'ga topshiradi. Nimaga? Vot hozir siz o'qiyapsiz, RVP olsangiz bo'ladi-ku. Endi vechernikiga berishmaydi-da bular. Vechernikiga. Ochnikiga berishadi. Tushunarli. Ochnikiga bo'lsa, bundan ham foydasi bor-da. Ha. Bezakment yuribdi-ku mana. Одно и то же. U kirdi, chiqdi, qilish shart emas. Yo'q, qilish qilish kerak. Shuna kelasiz. 4 yil bo'lsa 4 yil yuraveradi. 4 yil bo'lsa 4 yil shuna migratsionni ana problemaga qilaverasiz. O'zingiz kirdi, chiqdi qilmoqchi bo'lsangiz, xohlasangiz 3 oy ichida 10 marta O'zbekistonga borib keting. Aha. Lekin 10 marta registratsiya qilasiz. Ha. Har doim peritsikat qilgandan keyin granitsani, migratsionka o'zgargandan keyin registratsiya qilish kerak. Registratsiya bilan yurish kerak. 1 yilga 3 marta borib keldim uyga. Ana hech narsa bo'lgan yo'q. Ma'lum. Tam tamojinalarda biror marta bir muammo bo'lgan yo'q. Muammo bo'lgan yo'q, savol javob qilgan yo'q. Kirib kelishda uchoba deyman, bo'ldi servis. Mana qarangda, hozir o'ylanib turgan bolalar bor. O'qishga kiraymi, yo'qmi, qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi? Shularga nima deya olasiz? Kelish kerak, kirish kerak, topshirish kerak. Men ham boshida birinchi patentlar qilganman hammasini, keyin uje qarab, ko'rib, roliklar, videolarni ko'rib, plus minusdan hisob o'zimda kalkulyatorim bilan hisob-kitob qilib, o'qishga topshirganman. Birinchi o'rinda odamda jelaniya bo'lish kerak. Ikkinchi o'rin keyin o'sha jelaniyani sel qilish kerak bo'ldi. Qiyinchiliklarga tayyor bo'lish kerak-da, to'g'rimi? Na, qiyinchiliklar bo'ladi, hamma joyda bo'ladi. Aka, o'sha stroykada ham bo'ladi qiyinchiliklar, boshqa libo joyda bo'ladi. Biroq aytadi-yu, net nerishaymay problema deydi-yu, hamma problema reshat qilsa bo'ladi. Odam o'zida ozgina jelaniya bo'lsa bo'ldi. Endi qiyinchilik deganda, men unaqa qattiq-qattiq qiyinchiliklar maqsad. Unaqa emas. Endi qiyinchilik nima? Universitetga bir kelib,
международная сделка кирып, вот регистрация, вот миграционка, я здесь. И еще кинчилик более, причиняемся. И? Вы кинчилик? Договор, но китыш кинчилик более. Вы кинчилик маску? Договор, кирып, подпись кой, китыш кинчилик более, кто там, дага. Бугун мана, айтай манга, кирилер, дага. Хочешь кирить там, ба? И кин, узымызда адамлар көплары, nima deydi? Birinchi o'ringa ishni qo'yadi-da. Birinchi o'ringa ishni qo'yadi. O'zini emas-a? Yo'q, o'zini o'qishini ular emas, birinchi o'rin ishim bo'lsin deydi-da. Sizga o'xshab ekanda ular? Yo'q, men aka xohlagan vaqtim vaqtni olib kelaman. Men ishxonada ishxonadagilar shunaqa degan bo'lsa, aka kechqurun men ishda bo'laman. Dars bo'layotgan payt kechqurun shunday chizib o'raman. 5:30 bo'ldi, tamam, plovda meni ko'rmaysiz. Keyin 9:30 ga kirib o'raman plovga. Kelib darsni o'tib ketaman. Bu yerda aka har kuni keling. 300 ni qo'yib beradi. 3 aniq bor avtomatik. Ha, har kuni kelasiz. Har kuni kelasiz, shuni darsga kirasiz. 3 qo'yib beradi. 3 qo'yib beradi. Agar sal harakat qilsangiz 4. E, men 5 ga hali harakat qilmayapman lekin. Yo'q. Ha, 5 ga harakat qilmayapman. 5 ga harakat qilish uchun o'qish kerak. Hammasini o'qish kerak. O'qish kerak, ancha o'qish kerak. Yo'q, faqat ishlaydi. Har kuni ishlaydi-mi, ko'raman. Har kuni ishlaydi. Hech kim o'ylamaydi buni. Keyin, yuringlar bitta aktiv zalni ko'rsataylik. Davay, qani. Siz nima bo'lganda ham? Olmaysizmi? O'qing lekin budjetga odamlar o'rdirladi. Shunday aka. O'qiyapmiz, mana kelyapmiz. Ha, bir kostyum, bir gullar, bir chiroyli bo'lib mana u nima deydi? Biz boshida shunday edi. Ular ham yaqin okruzheniya meniyat ludeyda. Bu ham mana ham kostyum burglarim bor aka, 10 martalar kiyilgan. Men boshida o'zimcha oq ko'ylaklarda borganman, qarasam bitta man ko'karib turibman ular ichida. Qolgan hamma degan. Shuncha shunaqa gaplar. Gaz yo'q. Omadingiz bersin. Davay. Sog' bo'ling. Hozir masalaga universitetni sotrudniki bilan tanishtiraman. Bu inson meni ustozim. 2016-yildan beri meni taniyman. Ismlari Ivanova Irina Alekseyevna. Hozir Irina Alekseyevna sizlarga ikki og'iz rus tilida tushuntirib beradi universitet to'g'risida i dalshi nima bo'lishini. Irina Alekseyevna, здравствуйте. Здравствуйте. Хотел вас спросить, вот те, кто хотят поступить, до какого они могут подать документы? В настоящее время осуществляется прием документов, планируем его проводить до конца октября. До конца октября. Октябрь-то охоргача, сэлэ бэмбалол келэб, очны, заочны, вечерни, хохлаган юналишилэгэ, контракт асосуду, окшэ кэрсэлэ болады. Допустим, те, кто хочет поступить на бюджетной основе, они могут с этого момента начинать подготовку к набору документов, документам, и они могут сейчас уже собрать документы и быть готовым к Олимпиаду, к... Россотрудничество, квотным местам, да? Получается, два этапа. Можете рассказать немножко по поводу этого? Приемный бюджет будет осуществляться уже на следующий учебный год. В этом году уже приемный бюджет закончен. Но готовиться, конечно, нужно заранее. С осени, с октября начинается прием заявлений на участие в Олимпиаде, который дает возможность получить квоту на бесплатное обучение, квоту правительства Российской Федерации в университете на творческих и также на IT-технологиях, направлениях обучения в нашем университете. Это дизайн, это прикладная информатика в дизайне, информационные системы и технологии, графика, живопись, а также профессиональное обучение в области дизайна. Вот на этих направлениях по результату участия в Олимпиаде можно учиться по квоте правительства Российской Федерации. Также будет осуществляться через Россотрудничество прием заявлений на квоты помимо нашей Олимпиады. Но тоже ребята, которые поучаствуют в квотном отборе через Россотрудничество, это через Русский дом в Ташкенте, но все делается дистанционно. Те, кто получит квоту по результатам этого отбора, тоже могут обучаться в университете бесплатно. Да. Это на следующий учебный год, на 25-й. Коллектив университета всегда рад видеть иностранных граждан. Это... В нашем университете обучается более 2500 иностранных граждан. Граждане Узбекистана лидирующие по численности в настоящее время. У нас очень дружная интернациональная семья. У нас центр адаптации иностранных студентов очень хорошо работает. Ни один иностранный студент не останется без внимания. В общежитиях они все проживают, кто учится на очной форме обучения.
обучаются в смешанных группах, все вместе, что способствует изучению русского языка, кто его еще не очень хорошо знает. Для тех, кто еще вообще не владеет русским языком, у нас существует подготовительное отделение по изучению русского языка для иностранных граждан. Ребята обучаются там один год, и дальше уже поступают на основные программы обучения. Это бакалавриат, есть некоторые направления, специалитет, магистратура, есть аспирантура, а также среднепрофессиональное обучение. В состав нашего университета входит два колледжа, в которые ребята после 9 класса школы могут поступить, а далее продолжить обучение на бакалавриате. А кем-таким колледжи топшурмахчи бусе, бу университетте колледжи амбар, икита, бемалал топшурсиле волады, улады IT-юналиши бор, экономика, международная экономика, технические, машиностроение, электроэнергетика, дизайн юналишлар, жуда көп юналишлар бор, бемалал келіп, бізге мұражат қысейлен болады, хоқласейлі, өзейлі келіп, кірішейлі де, сразу чап қолейлі де, приемный комиссия бор, яки оң тарафейлі де, мана приемный комиссия, прям кірішта жойлашкен, бемалал топшурсиле болады. Еще хочу добавить, что с этого года у нас открылось новое направление обучения, это химическая медицина. Большой интерес всегда ребята проявляют к медицине. И вот у нас в нашем университете обучают химической медицине. Это вакцины, современные химические технологии в плане изготовления различных медицинских препаратов. Фармацевтика в это входит. То есть частичка медицинского обучения в нашем университете существует. То есть, агар кимдаким прям вот озгина медицина тарафлама бормохчи буса, берда химический медицина деген юнальшан боракан, келеп бемалол медицина озы химиядан иборат. Биринчи орунда химия, биология и дальше башка юнальшканы яхшы билишилер керек болады. Шунинг учун хоч ким шу юнальшга кызыкмокчи буса, бемалол келеп бунда ҳам топшурсайлар болады. Ирина Алексеевна, спасибо вам за уделенное время. Спасибо Очень вам. Нам было приятно здесь находиться и показать нашей аудитории такой прекрасный вуз. Я еще раз повторяю, что в этом вузе я бы сам хотел бы учиться. Даже Рустам сказал, что я бы здесь учился бы. Потому что очень приятно, очень, так скажем, энергетика прям чувствуется здесь. Спасибо вам большое. Мы будем ждать всех желающих присоединиться к нашей дружной семье. Двери открыты. Приходите, пожалуйста. Дерзайте. Все, до свидания. До свидания. Актовый зал. Бу университетке биринчи марта келгенимде, ректор билан договор тузганымызда, мен ушу актив залды ачып, экскурсия кылганбыз студенттерге. Бу университетте. Прям, худды университетте президенттин трону барку, худ шунака трон бар, ошол жерде чыгып, ректор икки ага ширин гапын гапырып кетуди. Ошол жерде. Берді асылымның дүмі бұл адактивіңіз алды? Берді бірінші күртілі оқшы кекірді мі? Концерт қыберады. Университетті қана қадыр празднеге мі? Шерді болады. Любой движ құрсан кәрсінің, выпустың ой шерді дискотеке қыберады. Бұл аны қоқылаған күйге салыш мүмкін көк, хамма асешенеді бар. Хамма арасы бұр еген көбе? Мам стулы олына деген стулы мәне. Мұны ола дейі үшін чекеге қойып қояды. Үртеді? Үртеді танцевальный клуб. Құтты мән шерге кірсен бар көбе? Мам дей расым, ана таныц кетші бар оғын келеді. Сау өтірсек бұл аны? Мам сізге сау берсем де? Берейін сау ола. Мен студент болмақшымын, лекен өзім қызықтырған юнәліш бол. Мысалы, маркетинг, мен лично өзім қызықтыра деген нәрсе, бұл кино индустрия. Мысалы, режиссерлік, яки сценария, яки маркетинг, мен үшін юнәлішлер болды. Сіз өзім қоқылаған юнәлішке өкіш көп көп қойышты имкөнеті болмы? Да, біз сіз білен олдыңдан келіш оламыз. Мысалы, бізді клиент бор, өзі білмейді. Қайсы юналисті қоқыл еткенді. Менен башы да есім бі боламан деген ман. Кейін татуге военный кафедраге кіраман дедім. Кейін нефти газге кіраман дедім. В итоге нефти газге кіріп, университет соқасы кешке кіріп кеттім. Адамла бар, хайот ақырге че изланады. Планлы, мақсатлы, өзгарып кету ұрады. Шын үшін, қазір яқшылап, замонға қарап үрш керек. 10 ел олдыңға қараш керек, нема рожыланып кете епті. Қазірді IT рожыланып кете епті. Кино индустриясы рожыланып епті. Орқасыдан экономикалы білі ашы, строительсті вапши өлмай деген соқа. Просто өлмай деген соқа. Сізді сауал өзге қайта деген бұсак, ертеге сіз кино индустриясы кіріп, режиссорлікке, лекен сіз режиссор амаз, сценарист болмақшы бұсайыз,
или как это там? Театр был мокчусыз, яки там, блин, визажист, дейді, мұнама дейді, живажист, сіз бұл бұл бұрку. Бір ел оқыдыз, шүндей, что режиссерлік сізді кемаз. Келасыз, Арсландек, ман режиссерлік чөте мәнге отырмады. Да, бошы юналышке өткізі берейін. Қайсы юналышке? Медицинан таңламайын фақат, чүнкі медицина бұл прем ұскі, да, бошыдан кетіш керек. Сіз бошыдан медицинаға басылан, урологияға тапшырған болсыз, кейін леч факқа өткізсәк болады, стоматология. Ел дауымыда айтмақшы болғаным, сіз кірген юналышызды өзгәртірсәк болады, үшінші күрс кәча, үшінші күрсті түгәт күніс кәча. Бұл, қоқылаған жөйімі кірейді ама? Әгер өзгәріп болған болса, бошқа юналыш қалып. Әне әне бұта сауыл туғылады кө берді, ма, Россияға оқышқа кірдім өзбекистонға кетмоқшы мен перевод қылдырып. Ма бюджетке кірдім берді. Өзбекистонға бюджетке болам? Әгер бюджетнің жайы болса. Болса? Болса? Болмайды. Яғда болмайды, чүнкі бітті. Яғда оқышқа кіріш қиын, но оқып кеттіш, енді бюджетті оқып кетке әлі дәрш ташап кетмайды. Леген перевод қысам болады? Контракке перевод оқып кетес. Перевод қысам болады? Өзбекистонда кір берген перевод қысы че? Болады. Өзбекистоннан, Таджикистоннан перевод алып келді бар алдым. Бары? Да. Қазір мен енді-енді преобразование Инстаграмға өтіп подписаться қылайын, жерде лайв контент алып кетемін. Күнлік дауамында неме іш қылған болсам, ошаны қойып кетемін. Жерде там кино, бір балалар жоқ, развлекательный емес, реальный болды. Бүгін сізге жәрдем бердім мен, Рустам аға 2:30 берейін, неме болды, қанақа болды, шу. Көрсетіп кетейін шуны. Agar ertaga og'izda gapirmayman de, mana Instagramda qarasang, men bu yerda mana o'tkazib berganman, bu bunaqa, unaqa qilingan ishlarni ko'rsatib ketaman. Всё. Nima uchun bo'lsam siz tugatdingiz o'qishni? Chunki men qiyinchilikni bo'ynimga ola oldim. То есть menga o'qituvchi aytdi-da, "Sen bizda atchisleniya bo'lasan, men atchisleniya qilaman senni." Блин, ikkinchisi nimasi? Bu dadam. Kelasan dedi O'zbekistonga. Moykiga. Ishga qo'yaman. 72 kun oxirida mardikor bo'lasan dedi. Ke. Yiqilib keldim degan dedi. Mana zayni qochiraman. Bilin, vitoge man o'qishdan achisleniya qiladigan domlar beremin edi. Tug'ib qoldi-da. Mani boshqa domlar kelib 5 qo'yib berib yuborib jo'natib oldi. Bitta domlar yo'q degandi, ikkinchi domlar 5 qo'yib jo'natib olyapti. Shunaqa bo'lib turadi unaqa narsalar. Может быть, где-то я man nimadir noto'g'ri gapirgan bo'lishi mumkin. Ну, aytadi-ku, agar mani qo'limdan kelganda, qo'limda emas, tilimda zanjirlardim deganda, til yomon narsa. В итоге mana peshona не сдаваться bo'ladi. Tugatdik. Agar aytishlaringa bo'lganda qayta topshirardim. Endi sizga bitta savolda, siz aytdingiz-ku, что yaxshi mani surprizim, sovg'am bor. Видеоны көріп онлайн дедіңіз. Енді қарайын, қанақа. Біз Питерде яңгымыз. Қанақасымыз қылды. Да, бізді бар клиентлер бар, біттіктесі, тавакел қылып топшырады. Барын ке, Питерде ұзағы бризеллікті студентіміз бар, көпамаз. Олар қамасы ұжы университетінің жайын топып, өзімен өз болып кеткен. Именнатекі аудиторияны егіш үшін, Питерде өзімізді көрсәтіш үшін, нымайларға қадырлығымызды көрсәтіш үшін, қызмат хақымыз, Нөлге тегіндәші әпті. Біз халқым үшін бейпілгішілі беремін. Халқым фақат өзінің документ үшін 30 мін тілі оқылады. Манаш университетке студент болады. Любой юналышыға. Чумағым. 30 мін рубль ман берема? Сіз 30 мін рубль берасыз, документізді берасыз. Біз 30 мін рубльізді документ қылышыға, документларыз қаражаттыға, справка қылышыға, то есть документларын перевод қыламыз, настарификация қыламыз көп. Ошанге ішлатамыз. Бізді қызмат ақымыз бейпілі болады. Оқырып қоясыз оқышқа? Оқышқа оқырып қоямыз. 300 мін рублі ма? Қозғама документім бөзі 300 мін рублі берімін, документ берімін, ма студентім. Болды. Ма студентім. Манаш университет. Манаш университет. Санкт-Петербург. Санкт-Петербург. Сентері келді. Любой форма обучения. Октябрьді оқыр кетші. Қана любой. Очный, заочный. Заочный, вечерный. Да, ну, серьезно? Фақат Рустам Рахмановты арқасынан деп айтады. Вада ма? Вада. Қымағаны сізді, сізді немізгемі, кім телефонда жауап береді, реклама деп телефон қысайым жауап береді. Арсланбек, мен шынақы маңге 30 мін емес, 50 мін қылды деп айтайын, сіз маны там 10 мәге көрсәтейін. Дабызылды тұрмады деп. Келіштек. Халқым үшін. Жоның видео. Жоның видео. Бір ел. Кейінгі ел еңі жүрмейлер бұл видеоны көтеріп. 24-ші ел оқыры кетші. Бөлі. Қажың әче оқыш көрсе бөлі? Октябрді оқыры кетші. Октябрді оқыры кетші. 30-ші октябрі кетші документ топ келейлі.
Zor. 30 ming shuni to'lov qilasizlar. Shuni dokumentlarga xarajatini qilamiz. Men bepul desam bo'ladi hozir. Aha. No, men har birta xalqga, odamga 30 mingni xarajat qilsam, keyin ertaga mana topolmay qolaman. Uyimni deb. 100 ta keladi hozir 30 million. Zor. Arslon, mana bugun bor-ku, yashagim keldi yana. Yanada qiziqroq yashagim keldi. Biz yoshlarga endi men o'zimni yosh qilaman. Biz hali qaraganimiz yo'q, lekin bularga shu narsani ko'rsatib bersangiz ertaga boshqachada baribir. Shunaqa. Pokolenya baribir qoch bir yosh katta bo'lsa ham bizga qaraydi. Biz qanaqa ularga premier beramiz, nimani ko'rsatib beramiz, o'shani sizlar. Usloviya o'sha-o'sha. Olasizlar, Prabrazovaniyaga telefon qilasizlar. Telefon nomerni qo'ydim ekranga. Rustam akadan deysizlar, videoni ko'rib chiqdim. Sankt-Peterburgskiy государственный промышленный технология universitetiga 30 mingga o'qishga olib kirib qo'yayotgan ekansizlar, faqat dokumentni xarajati bilan deysizlar. Всё. Lekin va'da. 30 ming rubl dokument berasizlar, sizlar studentlar. Oktyabrda nechagacha? 2024 oktyabr 30. Oktyabrda 30 gacha. Momentni qo'ldan bo'y bermanglar. Dokumentinglar bu, sizlar mazza qilib yurasizlar berdi. Uning uchun sizlarda attestat 11 da bitirgan bo'lishinglar kerak yoki kollejni bitirganingizlar, to'g'risida 3 yil zagran pasportingizlar kerak. Qolgan hamma dokumentini biz o'zimiz qilamiz. Va'da. Gazini bo'lsanglar, bunaqa imkoniyatni qo'ldan bo'y bermanglar. Arslon, na сегодня manda всё. Sizga katta rahmat ekskursiya uchun. O'ylaymanki, juda ham ko'p yurtdoshlarimizga bu foydali videorolik bo'ldi. Zudlik bilan videorolikda kim o'qishga kirmoqchi, kim shu haqida o'ylab yuribdi, yuborib qo'yinglar. Telefon raqam ekraningizda, telefon qilib hamma ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, omadlar hech qachon tark etmasin. Hammaga xayr. Krasavchik. Gazel bo'lsinglar.